Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari, bizning loyihani kuzatib borayotgan aziz do'stlar. Barchalaringizga alangali salom. Azizlar, bizni kuzatishda davom etasizlar degan umiddamiz. Videolarni yoqayotgan bo'lsa, bitta-bitta layklarni otib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar do'stlar. Mana hozir biz Marg'ilon shahridamiz. Marg'ilon shahrining markazida. Центральный masjid bo'lsa kerak, adashmasam o'sha oq masjid. Ko'rib turganingizdek. Manzaraga e'tibor berib qo'yamiz, azizlarim. Mana masjid, qaranglar, masjid, oppoq masjid. Manzaraga bitta e'tibor berib qo'yamiz, azizlar. Bitta bitta laykchalarni urib, qo'llab-quvvatlab turishda davom etasizlar degan umiddamiz, azizlarim. Barchalaringga kattakon rahmat oldindan. Shunchalik bizni qo'llab-quvvatlayotganlaring uchun, azizlarim. Go'zal ko'chalarni ko'rib turibsizlar, azizlar, go'zal ko'chalarni. Videoni o'tkazib yuborish yo'q, azizlar. Bitta layk urib ketish hech narsa emas. Har o'zlaring bilasizlar, azizlarim. Bitta layk urib ketish, tars etib obuna bo'lib, подписаться tugmachalarni bosib ketish.